So'nggi vaqtlarda avtomobillarga o'rnatilgan gaz balonlarining portlashi bilan bog'liq baxtsiz hodisalar soni qayd etilayotgani sir emas. Buning natijasida fuqarolar og'ir tan jarohati olib, eng achinarlisi hayotdan bevaqt ko'z yummoqda. Insonga ham jismoniy, ham moddiy zarar keltiruvchi ushbu holatlarning oldini olish avvalo har birimizdan belgilangan qoidalarga amal qilishimizni talab etadi. Agar raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, 2021 yilda Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri va viloyatlar bo'yicha avtomobillar bilan bog'liq 13 ta chaqnash holati qayd etilib, ularda 18 kishi tan jarohati oldi. 4 ta o'lim holati qayd etilgan. Andijon viloyati Andijon tumanida joylashgan Real Metan avtomobillarga gaz quyish kompressor shoxobchasida Lacetti rusumli transport vositasi avtomobilga gaz to'ldirayotgan vaqtida transport vositasiga o'rnatilgan gaz balonida portlash sodir bo'lgan. Portlash natijasida Lacetti rusumli transport vositasi hamda gaz to'ldirish uchun navbatda turgan Nexia va Damas rusumli transport vositalari jiddiy zararlangan. Bu kabi noxush hodisalarni oldini olish hamda respublikamizda harakat xavfsizligini, ayniqsa yuqori bosimli siqilgan tabiiy gaz va suyultirilgan neft gazida ishlovchi transport vositalarining xavfsizligini ta'minlash, avtomobillarga gaz quyish shoxobchalari, shuningdek, transport vositalariga gaz balonlar o'rnatish hamda texnik sinovdan o'tkazish tashkilotlarining faoliyatini o'rganish bo'yicha vazirlik va idoralar mas'ul xodimlaridan iborat ishchi guruh tuzilgan. Hozirgi kunda ushbu ishchi guruh tomonidan Andijon viloyatida va respublikamizda mavjud transport vositalariga gaz uskunalarini o'rnatish va sinovdan o'tkazish tashkilotlari hamda transport vositalariga siqilgan tabiiy va suyultirilgan neft gazlarini quyish shoxobchalarida profilaktik tushuntirishlari olib borilmoqda. Shu bilan birga ishchi guruh tomonidan transport vositalariga gaz balonlar o'rnatish va texnik sinovdan o'tkazish bilan noqonuniy ravishda shug'ullanuvchi tashkilotlar hamda transport vositalariga me'yordan ortiq gaz quyish bilan bog'liq kompressor shoxobchalarini aniqlash bo'yicha red tadbirlari o'tkazib borilmoqda. Hozirgi kunda Toshkent shahridagi texnika nazorati bo'limi xodimlari Toshkent shahrida joylashgan barcha gaz yoqilg'i quyish stantsiyalariga safarbar qilindi. Bular hozir gaz quyish shoxobchalariga kirish oldi yo'riqnomalar o'tkazilib, tilxatlari olinib, bularda haydovchilar, operatorlar hamda o'sha yerda ishlaydigan shaxsiy tarkibi bilan suhbat o'tkazdi. Bulardan ogohlantirish xati olinib, tilxatlar olinmoqda. Bu bo'yicha hozirgi kunda Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi texnika nazorati bo'limi xodimlari tomonidan, bundan tashqari Tosh shahar yo'lovchi transport xizmati bo'yicha alohida ko'rsatma qilindi. Hozir avtobus saroylariga ham chiqib, gaz bilan ishlaydigan avtobuslar, ya'ni Isuzu, MAN avtobuslarimiz bor, ularga ham borib haydovchilariga, rahbarlaridan hozirgi kunda hozir tilxat olinmoqda. Ya'ni gaz quyish shoxobchalariga kirganda me'yordan ortiq gaz quymaslik, o'sha 200 davleniy deymiz, 200 davleniyni oshirmaslik, buni ayanchli oqibatlarga olib kelinishi, buni orqasidan gaz quyayotganda transport vositasi portlab ketishi, yomon holatlarga, ayanchli voqealarga olib kelinishi hozir tushuntirish ishlari olib borilmoqda Toshkent shahar miqyosida. Birgina Buxoro viloyati hududida esa jami 65 ta avtomobillarga siqilgan gaz to'ldirish shoxobchalari hamda 11 ta gaz moslamalarini o'rnatish ishlari bilan shug'ullanuvchi tashkilotlar mavjud. Gaz uskunalarini transport vositalariga o'rnatish, unga texnik xizmat ko'rsatish va sinovdan o'tkazish bilan shug'ullanayotgan tashkilotlar akkreditatsiya markazi Davlat unitar korxonasidan tegishli tartibda maxsus guvohnoma olgan bo'lishlari shart. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining siqilgan tabiiy suyultirilgan neft gazlarida yoki dizel va gaz aralashmalari yoqilg'isida ishlaydigan avtotransport vositalari xavfsizligi haqidagi umumiy texnik reglamentini tasdiqlash to'g'risidagi qaroriga asosan gaz balon moslamalarini o'rnatish tartibi, gaz balonlarini o'rnatish va undan foydalanish bo'yicha talablar ushbu maskanlar uchun ham alohida belgilab berilgan. Ta'kidlash lozim, Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda siqilgan va suyultirilgan gazda ishlash uchun qayta jihozlangan avtotransport vositalarini nazorat qilish maqsadida maxsus reydlar o'tkazilib, ushbu tadbirlar davomida sinov muddati o'tgan, nosoz va texnik reglament talablariga javob bermaydigan, noqonuniy ravishda o'rnatilgan gaz balonlarini aniqlash hamda ularni o'z vaqtida sinov tekshiruvlaridan o'tkazilganligiga asosiy e'tibor qaratish lozimligi bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Maxsus reydlar davomida avtomobillarga o'rnatilgan gaz balonlari o'z vaqtida sinovdan o'tkazilmaganligi, avtomobillarga gaz uskunalari o'zboshimchalik bilan noqonuniy ravishda o'rnatilganligi bilan bog'liq holatlar aniqlanib, 125 nafar haydovchilarga nisbatan ma'muriy choralar qo'llanildi.
Endi o'z o'rnida savol tug'iladi. Shu 125 ta avtomashinalar yillar davomida qanday qilib gaz to'ldirish shoxobchalaridan gaz olgan? Nima uchun avtomashina xizmat ko'rsatish maskaniga kelgan vaqtda maxsus xodimlar ushbu avtomashinani gazda ishlashiga ruxsati bor yoki yo'qligini tekshirmasdan gaz to'ldirib berishgan? Shuni alohida ta'kidlash lozimki, respublikamizdagi barcha transport vositalariga gaz balonlar o'rnatish va texnik sinovdan o'tkazish tashkilotlari hamda transport vositalariga gaz qo'yish shoxobchalari rahbarlari belgilangan texnik reglament asosida faoliyat olib borishlarini so'raymiz. Bu kabi holatlarning barchasi har birimizni hushyorlikka chorlaydi, chunki favqulodda holat yuzaga kelganda nafaqat transport vositasi egasi, balki boshqa yo'lovchi va piyodalar ham jabr ko'rishi mumkin. Bu haqida mulohaza yuritib, xulosa chiqarishni hozirdanoq boshlasak, maqsadga muvofiq bo'lar edi.